Iloyim tani joninglar sog' bo'lsin, yelib yugurib xizmatinglarni qilsinlar. Havas qilganlar chalamiz qarsanglarni. Katta rahmat, bu jonisi. Bu sovg'a sizga ekan. Ehtiyot bo'lamiz. Keyingilari. Shoira xudo xolamizni. Ha, onajonlar, endi navbat kimga? Muniraxon ammajonimiz. Amma keldi, hamma keldi. Ammalar xonadonimizni fayzi farishtasi. Bilmaganni bildirgan ammasi, o'ynab keling. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ndirgan. Bilmaganni bildirgan, voy, hamma ishni to'ndirgan. Qabul qiling, ammajonisi, mehribonisi, oqibatli jigarlarimiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Diloromxon ammajon, shu yerdamisiz? Qani kelingchi. Yuzlarida xollari, so'zlarida bollari, yuzlarida xollari, so'zlarida bollari. Qabul qiling, ammajonlar, qatoringlardan xato o'tmasin. Sizga salom, yor, yor. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Возврат i bor, обмен товар. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Dildoraxon ammajon, qani siz? Bu ammamiz boshqachalar. Qani kela qolingchi. Tokchadagi atirday, hidi shirin patirday. Tokchadagi atirday. Ketib qoldilarmi? Ay, sovg'alarni tashlab ketdilar. Bo'ldi, mayli. Salomimizni yetkazib qo'yasizlar. Hidi shirin patirday. Qabul qiling. Dilnozaxon opaqijonimiz. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Qoshu ko'zlar o'smali, qaro sochlar xinoli. Qabul qiling, opaqijonisi. Iloyim kamida sizga o'xshab boyvuchcha xotin bo'lib yursinlar. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Xo'p. Keyingilari. Komilaxon kelinjonimiz, yelib yugurib xizmatlarni qilayotganlar. Qani kela qolinglarchi. Liboslari yarashgan, yo'q, yo'q, yo'q. Troslari yarashgan, jigarlari talashgan. Qabul qiling, kelinjonimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Sovg'a og'irlik qilmadimi? Umringiz uzoq bo'lsin. To'kilganlari o'rni to'lsin. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Nigoraxon kelinjonimiz, следующий. Voy, tayyor turgan ekansiz-u. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Qabul qiling, kelinjonlarimizga ofarin. Gap bo'lishi mumkin emas, to'yda zo'r xizmatlarni qilishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Muhtabarxon kelinjonimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Yurishlari kiyikdek, qoshu ko'zlar pilikdek. Qabul qiling, kelinjonisi. Sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ndirgan. Nodiraxon kelinjonimiz, sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Umringiz uzoq bo'lsin, ko'z tegmasin. Kelin poshsha, sizga chiroyli kuch quvvat tilaymiz. Kamolaxon qayni opamiz. Voy, bu qiz 10 ta qizni o'rnini bosar ekan. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta chiroyli qarsanglarni chalib qo'yaylik. Bog'imizning anjiri, darvozamiz zanjiri. Bog'imizning anjiri, darvozamiz zanjiri. Qabul qiling, opajonisi, mehribonisi. Bu yog'iga bilmaganlarni o'zingiz bildirib qo'yasiz. Kami ko'zlariga ko'z yumamiz, xo'pmi? O'zingiz chiroyli qilib tushuntirib qo'yasiz. Navbatdagisi opajonimiz, Robiyaxon opajonimiz. Qani kela qolinglar, o'zim o'rgulaysizlardan. Jigarlarni to'yiga xizmat qilib charchamaganlar. Abayalar yarashgan, farzandlari talashgan. Qabul qiling, yana bitta opajonimiz. Iloyim sirdosh bo'linglar, ana ko'rdinglarmi? Magnit kuchlida, Robiyaxon, hozirdan tortish kuchi boshlandi. Sizga salom, yor, yor, yana.